uning ham raqibi Koreya, Janubiy Koreyalik sportchi hisoblanadi. Albatta izohga hojat yo'q. Muxlislarning olqishlari, quvonchlari cheksiz. Ularning barcha-barchasi Olimpiya o'yinlarining sovrindori Buxorolik Shahram G'iyosovga ishonishmoqda. Ham yurtimiz O'zbekiston vakili. Albatta buni oqlaydi degan umiddamiz. Osiyo qit'asida birinchi raqamli bokschi hisoblanadi. Shahram Qizil, koreyalik bokschi Li Hsion esa ko'k kiyimda. Shiddat bilan boshlangan jang. Olimpiada o'yinlarida ko'pchiligini barchamizni hayratga solgan holda xursand etishga muvaffaq bo'lgan. Ajoyib zarba to'g'ridan berilgan zarba. Bu safargi jangi oldingilari singari g'alaba bilan tugashiga ishonamiz. Juda ajoyib tarzda boshladi. To'g'ridan berilayotgan zarbalar va bu yerda ham zarba berishga intilmoqda va ketma-ket yo'llangan zarbalar muxlislar olqishi bekorga emas. Ikkala qo'lda ham ijrosi aniq ta'minlangan zarbalar guvohiga aylandik. Klinch Shahram masofani ushlagan holda hozir raqibi hujumini qabul qildi, lekin himoyasi mustahkam. Lesion yana oldinga tashlanyapti. Qarama-qarshi zarbaga duch keldi. Shahramning ketma-ket bergan zarbalari va nihoyat yana ana endi o'ziga xos shou tarzida o'tkazilayotgan va yana chap qo'lda berilgan zarbasi ajoyib tarzda ijro etilmoqda. Janubiy koreyalik bokschi esa nima qilishligini bilmayapti. Shahram esa hozir bosh bilan harakat qilib yubordi. Referi jangni to'xtatishga majbur bo'lgan edi. Jang esa davom etadi. Yana bir keskin vaziyatni taqdim etish mumkin. Shahram biroz tinolga navbatdagi hujumga tayyorgarlik ko'rmoqda. Kim Sion yana hujumni tashkil etishga muvaffaq bo'larmikan? Yana qarama-qarshi zarba. Hozir Shahram tomonidan tashkil etiladigan to'lqinning ikkinchi qismini kutib turibmiz. Bu jarayon qay tariqa amalga oshiriladi yoki dastlab ko'rinish yo'q. Shahram juda katta tempda harakat qila oladigan sportchilar sirasiga kiradi. Raqibni ham mana shunga majburlaydi. Oqibatda o'zi ana shu jarayonda muvaffaqiyat qozona oladi. Buni biz Olimpiya o'yinlarida kuzatdik va hozir ham mana shuning guvohiga aylanyapmiz. Aksariyat Shahram tomonidan berilgan zarbalar juda qiyin ahvolga tushirib qo'ya oldi raqibini. Endi mana shuning seriyali tarzda kutib qolamiz. Qochib harakat qilganligi bu yerda raqibning 100%lik natijasini yo'qqa chiqardi. Ya'ni zarbasi o'tib ketgan edi. Galda harakatlari ham endi esa o'zi oldinga tashlandi. Birinchi holati. Shri Lankalik referi bokschilarni o'zlari ajratishga chaqirmoqda. Biroz sokinlik va hozir ehtiyot bo'lish kerak albatta. Hali bosh bilan to'qnashib ketgan koreyalik sportchi kichik jarohat ham paydo bo'lgan ekan. Bir necha zarbani o'tkazib yuborganidan so'ng yana aniq zarba. Shahram mana shunday zarbalarni yo'llay olsa o'zi yana ilhomlanib keta oladigan bokschi. Chiroyli tarzda qochdi. So'nggi 10 soniya aniq bittalik zarba va bu zarba so'nggi zarba bo'ldi birinchi raunddagi. Bu yerda nafaqat berilgan zarbalar balki egiluvchanlik ham a'lo darajada bizni olib qochish juda chiroyli tarzda. Bunday vaziyatda ham ijrosini ta'minlay oladigan o'ziga xos uslubga ega bo'lgan bokschi. Qolaversa qochgandan so'ng raqibga qarab turishlari bir shou. Muxlislarga yoqadi bu albatta.
Shahramning burchagida mana ko'ryapmiz, ustozi Ravshan Xo'jayev, Rahmatjon Ro'zoxonov unga sekundandek qilib kerakli ko'rsatmalarni berdi va endi buni ijrosini birgalikda kuzatamiz. Ikkinchi raund, qadrli muxlislar. Kim boshlaydi? Karaylik bokschi oldinga tashlandi, zarba o'tkazib yubordi. Yaxshi. Chap qo'ldagi zarba ochiq qo'lqop deb baholayapti shirlankalik bokschi. Endi o'ng qo'l zarbasini kutib qolamiz. Juda yaxshi, yana chap. Davom ettirish kerak. Nega to'xtab qoldi, tushunish qiyin. Oh, mana bunday hujumlardan ehtiyot bo'lish kerak. Yana. Murabbiylari ham shuni ta'kidlashmoqda. Joyingda turib qolma dedi va bu o'z vaqtida eshitgan Shahram tezkorlik bilan hujumga o'tdi. Koreyalik bokschi ulgurmayapti Shahramni tutishga. Ana bunday aldamchi harakatlar va aniq zarba. Yana ketma-ket zarba. Yana oldinga tashlanish. Shahram oldingilari singari bugun ham ushbu jangi orqali o'ziga xos shouni taqdim etyapti. Bu raqibga nisbatan ham salbiy o'sha holat uchun yaxshi va o'ziga xos bosim sifatida ham ko'rilmoqda. Shahramning yana ketma-keti. Bir necha aniq zarbalarning guvohiga aylandik. Qoyla, albatta juda ham joyda. Juda ham zo'r. Murabbiy e'tirof etayotgandek. Nimani xohlayman, ulug'lik bilasizmi? Bu raund yakuniga yetsin, lekin 3-chi raundda Shahram muddatdan oldin 10 sekund qolganda raqibini nokautga uchrasa bundan yaxshisi bo'lmaydi. Albatta, musobaqaning darajasini, ob-havosini ancha ko'tarib yubordi. Shahram ko'rsatayotgan jang, Shahram namoyish etayotgan shou ana shunga mos bo'lgan bo'lar edi. Shahram raqibini o'z yo'nalishiga solib oldi hisob. Endi bu yoqini davom ettirish kerak. Ana! Yana bitta zar, yana! Menimcha Sri Lankadagi referi hisobni ochsa bo'lardi. Qo'lqopini tartibga keltirish kerak. Menimcha hakamning e'tiboridan qochdi bu narsa. Oho! Chap qo'lga berilgan zarba. Hisob ochilish kerak! Hisob ochilish kerak Shahram. Mana muxlislar kutgan haqiqiy jang. 10 sekund qolmaganmi ish qilib. Ana shunga yaqin. Bu ikkinchi raund yana. Ha, endi mana menimcha. Qo'lqopni to'g'irlash kerak. Qo'lqopni to'g'irlash kerak. Hali vaqt bor. Qoyil Koreya vakili mana shuncha zarbalarni ko'tara olmoqda va o'zi ham intilyapti shunday bo'lsa-da. Lekin u xursand. Albatta, hamdek bokschi bilan kuch sinashgan sportchi. Albatta, mag'lubiyatga uchraganda ham uni hech kim tanqid qilmaydi. Ravshan Xo'jayev. Shahramning ustozi ko'rsatma berdi. Bir paytlar mana shunday egiluvchanlikni Jirifda kuzatar edik. Ajoyib bir Atlanta Olimpiadasi o'yinlarining g'olibi. Keyinchalik Dilshod Mahmudov ham vakillarimiz orasida mana shunday ajoyib egiluvchanlikni namoyish qildi. Asosan raqibdan qochish uslubi. E'tiborga molik. Chap so'ng o'ng zarba. Yo'q, yaqin masofa kerak emas Shahram. Hozir Shahram tuta oladigan bo'lsa yana
Yana o'sha zarbalar ijrosi va nokaut. Menimcha koreyalik sportchilarning ustozi oq sochi qirg'itsa ham bo'ladi ringga. Bo'ldi, uni o'zi chiqib keldi, oq sochigini ko'rsatdi va Shahram muddatdan oldin. Nech sekund qolgan edi? 2 daqiqa 10 sekund qolgan ekan. Koreyalik murabbiy shoshib qo'ydi, aks holda ozgina tomosha qilsak bo'lar edi ushbu jangdan yana. Koreyalik sportchilarning yurishi, navbatdagi yurishi ham yurtimiz tomonidan to'xtatildi. Bundan avval koreyalik kim g'alabaga erishgan edi? Yaponiya vakilini mag'lubiyatga uchratgani holda muddatidan avval jarohat tufayli aniqrog'i, mana endi muddatidan avval O'zbekiston vakili koreyalik sportchini mag'lub etmoqda. The winner by a battle and the referee representing Shahram Ilyasov. Eldor, shu o'rinda men koreyalik sportchiga ham tashakkur aytmoqchiman, chunki shu qadar shunchalik turib bergani uchun. Albatta. Muxlislarga mana shunday quvonchda taqdim eta olgani uchun. Men yuqoridagi gapimni yana takrorlayman. Koreyalik kim Shahramdek